Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Siz Ali Barakaning rasmiy YouTube kanalidasiz. Bugun sizlar bilan quyoshdan himoya qilish uchun, ya'ni soya berish uchun soya setka haqida gaplashamiz. Bu soya setka o'zi qayerdan keladi, nima vazifasi bor, qanaqa razmerlari bor, qanaqa foizlari bor, hamma ma'lumotlarni aytib o'tamiz va optim narxlarda sotib olsangiz bo'ladi. Ungacha ham siz videoga like, o'zingiz iliq fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldirsangiz, biz ungacha boshlayveramiz. Yashil soya setkaga keladigan bo'lsak, mana shu ko'rayotgan ob'yom hammasi Xitoyda ishlab chiqarilib, mana shu Ali Baraka korxonamizga yetib kelgan. Xabaringiz bo'lsa, 2025-yilda sentyabr oyi oxirlarida Ali Baraka jamoasi bilan biz aynan mana shu ishlab chiqaradigan korxonaga, ya'ni zavodga tashrif buyurgandik va u yoqning rahbarlari bilan muzokaralar olib borganmiz. Ya'ni nima degani? Bizani O'zbekistonning bu xos sharoitlariga mos bo'lgan, bizani yozgi quruq issig'imizni inobatga olgan holatda chidamli, baquvvat, uzoq vaqtlarga xizmat qiladigan yashil soya setkalarni buyurtma berganmiz. Ya'ni mana shu buyurtmamiz, talab qilgan buyurtmamiz ko'rib turganingizdek Ali Baraka korxonamizga yetib keldi va sizlarga arzon narxlarda yetkazib olib beramiz. Qalinligiga keladigan bo'lsak, ya'ni foizlari 75% dan 95% gacha bo'lgan qalinlikdagi soya setkalarimiz bor. Xo'p, o'lchamlari keladigan bo'lsa, eni 2 metrdan 12 metrgacha ham, uzunasi esa 100 metr bo'ladi. Masalan, mana bu yerda ochiq holati bor ekan, mana ko'rishingiz mumkin. O'ta zich to'qilgan, ranglarga ahamiyat beringlar, o'ta tiniq bo'lgan, yaxshigina soya beradi. Xo'p, mana bu ko'rayotganingiz 75% lik soya setka bo'ladi. Asanoy bu issiqxonada ham foydalanishadi. Xonadon, bog'cha, kafe va mana shunga o'xshagan ochiq joylarda ko'p foydalanishadi. Agar siz misol uchun xonadoningiz bo'lsa, o'sha uyingizga, ya'ni yashil soya setkadan to'smoqchi bo'lsangiz, betinglar qo'shningiz ham olmoqchi, bu yoq qo'shningiz ham olmoqchi, sizga masalan 15 metr kerak, boshqaga 20 metr kerak. Boshqa joylarga borgan bo'lsanglar, men o'zim guvohi bo'lganman. Mana shuni o'zi eni 6 metrlikni 1 metri 35 ming, 45 ming, 20 ming shunaqa atrofida sotilayotgan ekan, men eshitishim bo'yicha. Naborotga siz bitta rulon 100 metrini oladigan bo'lsangiz, qo'shningiz bilan bitta joyda oladigan bo'lsangiz, o'shani puli chiqib qoladi. Ya'ni siz 15 metr ovoz, qo'shningiz 15 metr ovozda, nari bersa bo'lsa 50 metr ovozsalar. O'shani pulni o'rniga bitta rulon olsangiz bo'lar ekan. Mana qarang, bitta rulon olsangiz bo'ladi. Bizani uning uchun bizani mana shunaqa arzon narxlarda sotib olishni xohlasanglar, pastdagi raqamga telefon qilsanglar, bizani menejerlarimiz hamma ma'lumotlarni aytib o'tib faqat aytib o'taman, rulon holatida sotiladi. Rulon holatida, mana shu rulon holatida shu boshqa joylardan 50 metr, 60 metr qo'ni-qo'shnlaringiz bilan oladigan metrajini sizlar 100 metr ham ola olasizlar. Bundan tashqari yana bitta ma'lumotni aytib o'tmoqchiman. Agar siz tadbirkor bo'lsangiz, ya'ni mana shu soya setkani olib foydalanmoqchi bo'lsangiz, ya'ni sotmoqchi bo'lsangiz, sizni o'zingizda hududingizda ko'proq mana shu oladigan mijozlar ko'proq qanaqa razmerdagi soya setkalarni olishadi. Siz ko'proq shu razmerdagi soya setkani olishmoqchi bo'lsa, shu pastdagi raqamga telefon qilsangiz, bizlarning menejerlar bilan bog'lanasiz. Ya'ni nima demoqchiman? Buyurtma asosida Xitoydan sizga kerakli bo'lgan razmerlarni olib kelib bera olamiz. Ya'ni qanaqa katta kolичествоda oladigan bo'lsangiz. Boshqa joylardan narx-navolar so'rab surishtirishingiz bo'ladi. Biz o'zimiz shaxsan sifatini yaxshilab olib kelib, ya'ni boshqa joydan so'rab surishtirgan bo'lsangiz, bizani soya setkanimiz bilan ko'proq iloji bo'lsa sifatiga ahamiyat bering. U yo'ni sifatini ahamiyat bering, sifatini va bizani sifatimizni solishtirgan holatda sizga qaysi biri ma'qul bo'lsa, shuni olib ketaversangiz bo'ladi. Biz o'sha aytganimizdek, O'zbekiston bu xos sharoitlarga mos bo'lgan, uzoq yilga chidab beradigan soya setkalarni olib kelganmiz. Ya'ni dehqonlarning o'zi, mijozlarimizning o'zi, даже men o'zim ham mana shundan uyimdan foydalanganman. 4 yildan shu pashti 5 yilgacha xizmat qildi. To'g'ri, endi rangi sal o'zgardi-yu, lekin yirtilish, titilib ketish ishlari bo'lmadi. Masalan, shaxsan men o'zim uyimni sinab ko'rganman. Menimcha mana siz ham shu narsani olib sotadigan bo'lsangiz, olmoqchi bo'lgan odam ham sizdan rozi bo'lishi kerak. Ya'ni, bo'ldi, mana shu palonchigamda yaxshi haqiqatdan sifatli narsa oldim deb sizni o'zingizni, ya'ni klientskiy bazingiz ham ko'payib ketaveradi. Shuning uchun iloji bo'lsa sifatli mahsulotlardan sotadigan bo'lsanglar, iloji ham manfaatli bo'ladi, ham boshqalarga ham foyda bo'ladi, ham klientskiy bazalar ham kengayib boraveradi. Mana bu ko'rib turgan soya setkalar aynan issiqxona uchun mo'ljallangan qora soya setkalarimiz bo'ladi. Bular ham Xitoyda, ya'ni Xitoyda ishlab chiqarilib, mana shu Ali Baraka korxonamizga yetib kelgan. Bu faqat issiqxona uchun mo'ljallangan. Xo'p, mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Mana ahamiyat beringlar. Bu mana bu ko'rib turganinglardek 55% lik soya setkalarimiz bo'ladi. To'qilishiga bitta ahamiyat berib qo'yasizlar. O'ta zich to'qilgan, lenta va leska aralash to'qilgan. O'zi qalinligilar qanaqalari bo'ladi deyishinglar mumkin. 55 va 75% bo'ladi.
o'lchamlariga keladigan bo'lsak, endi bu yildan yengillik qo'shildi. Rosa ko'p razmerlari bor. Ko'pchilik aytishdi, men xonadonda ko'proq issiqxona qurilganlar bor ekan. Aynan o'shalar uchun mo'ljallab o'zi eng kichkinasi 6 metrdan edi. Bu safar 4 metrdan 16 metrgacha bo'lgan soya setkalarimiz bor. Bilasizlar, eni 16 metr, uzunasi 30 ham bor, 50 ham bor. Har xil o'lchamdagi soya setkalarimiz kelgan. Bu ham mana shu korxonamizga o'sha Ali Baraka jamoasi Xitoyga safar qilganda buni ham ishlab chiqaradigan zavodiga kirib, o'sha rahbarlari bilan muzokaralar olib borib, aynan mana shu O'zbekiston ob-havo sharoitlarini tushuntirib, quruq issiqlarni tushuntirib, ayniqsa Voha taraflarda xabaringiz bo'lsa, Vohada akalar bo'lsa kommentariy yozib ketinglar, qaysi viloyatdansizlar. Haqiqatan qanaqa issiq bo'ladi? Bitta shu gradusini aytib ketinglar. Eng katta gradus qanaqasini ko'rgansizlar? Bitta kommentariy yozib ketinglar, men qiziqdim lekin. Обязательно men o'qiyman. Haqiqatan shu Voha tarafda issiq bo'ladi, quruq issiq bo'ladi deb o'shalarni tushuntirilgan holatda, ya'ni bu ishlab chiqarayotganda seriolarni aynan mana shu chirib ketmasligiga, issiqni bardoshligiga o'shanga qo'shiladigan o'zi dorilari, seriolari bo'ladi. Aynan o'shani yana ko'paytirilib, qo'shtirib inshaalloh ana shu O'zbekistonda uzoq vaqt xizmat qiladigan soya setkalarni buyurtma qilib olib keltirib qo'yganmiz. Xudo xolisa, mana shu soya setkalarni ham arzon narxlarda sotib olsanglar bo'ladi va yana xuddi shu boyagi gap tadbirkor bilan ishlaydigan akalarimiz diqqatiga, sizlar ham buni ham olib foydalanmoqchi bo'lsanglar, bu razmerlar pasti juda ham ko'p. Olib foydalansanglar bo'ladi. Sizlarni o'zingizlarni, ya'ni mijozinglar bo'ladigan bo'lsa, sifatlari yaxshi. O'zbekiston bo'yicha juda ham ko'p dehqonlarimiz mana shu soya setkadan foydalanib kelishyapti. Ya'ni uyaltirib qo'ymaydi. Razmerlari bo'yicha muammosi yo'q. Bemalol, masalan, 5 ta razmerlarni olib borib, bemalol foydalanib olsanglar bo'ladi. Chunki O'zbekiston bo'yicha juda ham ko'p dilerlarimiz ko'p olib foydalanishyapti va sizlarga ham bu taklifimizni tavsiya berib qolaylik. Soya setkadan tashqari yana nima mahsulotinglar bor degan savollarga men javob beraman. Bundan tashqari issiqxonaga oid barcha mahsulotlarimiz bor. Bular nimalar? Qisqacha tushuntirib ketaman. Ali Baraka tomonidan ishlab chiqarayotgan zajin mahsulotlari, Xitoy plyonkalari, plyonkalarning tagidan tortadigan leska mahsulotlarimiz, issiqxonani isitish, sovutish uchun radiator mahsulotlari, har xil o'lchamdagi ventilyator, gofra mahsulotlari, hosil iplarimiz, tomchilab sug'orish shlanka, lentalar va unga ketadigan aksessuarlar, xullas issiqxonaga oid barcha mahsulotlarimiz shu yerda o'zidan bitirib ketsangiz bo'ladi. Masalan, siz issiqxona qurmoqchimisiz? Ali Barakaga keling, bo'ldi. Shu yerda o'zidan hamma ishingiz bitib ketib qoladi. Ya'ni arzon narxlarda sotib olsanglar bo'ladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, o'zingizlarning iliq fikringizni kommentariyga yozib ketinglar va like bosishni esdan chiqmasin va bu videoni issiqxona bilan shug'ullanadigan, soya setka yopmoqchi bo'lgan aka-ukalarga, tadbirkor akalarga ham tez jo'natib qo'yinglar. Xudo xolasa kelishtirib optim narxlarda qilib beramiz. O'sha pastdagi raqamga murojaat qilsanglar, bizning menejerlarimiz hamma to'liq ma'lumot, optim narxlarni aytib o'tib ketadi. Ali Baraka, barakali hosilingiz manbai.